Assalomu alaykum, hamma hammaga yaxshi yaxshimisizlar? Sizlar bilan bugun bitta temada bo'lishmoqchi bo'ldim. Mana bunaqa zamzam mineral suv ko'rib qoldim. Ko'rganmisizlar unaqasini? Men to'g'risi buni uzumda ko'rib qoldim. Uzumda ko'rdim va buni banichniy zamzam suv deb o'yladim. Banichniligi bo'lganligi uchun to'g'riroq qiziqdim. Lekin buni olganimdan keyin bilsam bu plasmas ekan. O'xshatib qo'yishdi, lekin banishli deb o'ylayman. Bilmadim, sizlar nima deb o'ylaysizlar? Banishliga o'xshaydimi? Xo'p, demak, O'zbekistonda qadoqlanar ekan zamzam suv va zamzam suv bilan oddiy suvni ichganda jabr farqla olayman deb o'zimni aytolmayman-ku, lekin hozir ichib ko'rib mazasiga baho beramiz. Qani, narxiga arziydi. Men buni oldim uzumdan 5000 so'mga. Endi buni ochib ko'rib, mana bilinglar. Buni tirs-tirs qilib ochilmaydi, chunki metal emas, plastikka o'xshatdi bu. Xo'p. Zamzam suv bismillah. Juda ham muzday emas, o'rta muzday, o'changa o'zi zamzam suv juda ham muzday bo'ladi. Ichganda tomoqni oladi bu o'sha Makka va Madinaga borganlar, baxtli insonlar buni bilishadi. Shu bor, nimadir oddiy suvdan farqli nimadir bor. Zo'r. Alhamdulillah. Tavsiya qilaman, ichib ko'ringlar. O'zgacha idishi ham bir nima deydi, chiroyli ishlangan. Menimcha shu ertalab nahorga oshlarga, xudoylarga, kuyov chaqiruvlar, yo'nalganlarga qilib qo'yilsa, qo'lga ham ushlashga udobli ekan. Zo'r narsa, lekin o'ylab topishibdi, zamzam suv. Narxi ham unaqa qimmat emas. Ichib ko'ringlar, agar ichib ko'rganlar bo'lsa, kommentariyaga o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar, like bosib shu zamzam suvini kimga kelingan bo'lsanglar, o'shalarga ham yetib borishiga o'zingizlar qilsanglar, o'shalar sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat.